Qazaqstonda yig'ilyapti. O'zimiz ham boshlasa kerak. Bu pikap. Pikap bu, aha. Jack. Xo'p, bu 2021 aka yurdi. Yurg'izdingizmi hozir? Shu holatiga yurib turibdi. E, mexanik ekan korrupsiyasi aka. Qanday chiqadi? Zavod shu qo'limizga tegadi. Bugun kelsak 90 million pul yuboradigan olib kelsa bo'ladi. 90 million pul yuboradigan olib ketadi. Jack G7. Do'stlar, Jack G7 degan avtomobil ekan. 80 million puli bor odamga, 82 million puli bor. 82 million puli bor odam, menikiga to'g'ri. Albatta. Birinchisiga 90 million, birinchisiga 82 million. 8 million razisasi bor. Jack hamda Haval avtomobillariga shotlar berilyapti bularga. Ashno ochinchaga qizil 9 million so'm. 170 million 900 000 so'mligi. Bu ham million sizga degan aka. Bizning ikkita do'stlarimiz hammasi Jizzaxda ishlab chiqaryapti. Mo'lar ham Jizzaxda chiqqan. Ikkita do'stlarim bor. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Sifat O'z admini Subjon. Do'stlar, bugun Farg'onaning sentridagi Lada avtosaloniga yangi Jack deb pikap yetib kelibdi. Hamda pikap o'zimizda Jizzaxda ishlab chiqarilgan Lada avtosalonidanman, Ladalardan ko'rsatganman. Hamda Jack, hamda Haval avtomobillari. Lada avtosalonidagi bor avtomobillarni ko'rsatganman do'stlar. 20% to'lov evaziga mashinani olib chiqib kelsa bo'lar ekan. 30 million, 35 million so'm pul bilan Lada Vesta'nın sedan variantlarını olib chiqib kelsa bo'larkan do'stlar, kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib like bosdingiz, xudo xolos sizlarga yoqadigan video bo'ldi deb umid qilaman. Jizzaxda ishlab chiqarilgan Ladalarni ham ko'rsatganman. Kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib like bosdingiz, videomizni boshladik. Biz Sof savdo intil magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgning ofislarimizda olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shaharlar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da, pochtangiz 1 kunlik yetib keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz, operatorlarimiz javob berishadi. Efirda reklama. Ishga yoki sayohatga chet elga bormoqchisiz, lekin samolyotga bilet olib unda ucha olmayapsiz. Firibgarlarga aldanishni xohlamaysiz yoki qayerdan ishonchli bilet olishni hali ham bilmaysizmi? Biz sizga ana shunday ishonchli parvozni taqdim etamiz. Bizning aviakassa orqali butun dunyoga muammosiz parvoz qilasiz. Ekraningizdagi Telegram yoki telefon raqamlari orqali bog'laning. Barcha manzillar video ostida. Sizni samolyotga kuzatib, kerak bo'lsa kutib ham olamiz. Mehmonxonaga joylashtirish xizmatlari ham mavjud. Narxlar bilan Jahongir Toshmatov YouTube kanalda tanishib boring. Aziz do'stlar, avtosalonimizdan boshladi videomizni. Jack avtomobili yetib kelibdi. Bu zborka Qozog'istondagi aka. Qozog'istonda yig'ilyapti hozircha. Qozog'istonda yig'ilyapti. O'zimiz ham boshlasak kerak. Bu pikap. Pikap bu, aha. Jack pikap. Buni motor abiyami qanaqa aka? 2 turbo. 2 turbo. Ha, ves qana oladi endi yuk? Orqaga 600 kilo, 650 kilo ketsa bo'ladi, bunda olasa. Labodan ham ko'p oladi. Labo ham 800 kilo oladi. 550 kilo oladi. Labodan ko'p olarganda. Oladi. Bu to'rga to'rmi aka yo? Allah orqa tortadi bilanmi? Allah orqa tortadi. Ularda endaki nima endi qobiliyatlari bor? Shularni tushuntirib o'tib ketsak. Eng zo'r qobiliyati yo'l tanlamasligi. Nedorojnik. Nedorojnik. Keyin buni motor ikkiligi. Turib olsam mayli. Aka, bemalol. Xo'p, ichini ko'rsatgan edi obunachilarga. Betlar aka, Aksoprintmi, Chrome mi bular? Aksoprint hamma yo'q. Aksoprint. O'zingiz o'tirib oling, shunday ichida ma'lumotini beraylik polnisi. Xo'p, Star Stop ekan mashina, oz akamiz kelsa polni ma'lumotini beradi. Koja, nega koja salon? Xo'p, bu 2021 aka yurdi. Yurg'izdingizmi hozir? Shu holatiga yurib turibdi. E, mexanik ekan korrupsiyasi aka. Mana bosingda, tiklandi. Endi yurg'izing. Bismillah. Yurdi. Yurdi. 90 nima endi klimat kontroli buni ham? 90 klimat kontrol, bu yerlar koja ekan aka. Kojani ekan polnisi. Aerobak nechta bunda? Rulda, pasajerda? Orqa tomonda ham bor. Sizlarda ham bor. Obshi 8 deganda, obshi 5 ta odam oladi, orqaga ves. Bu hozir bu mashinani to'g'risi men ham pikapga qiziqaman. Ochig'ini aytayman, obunachilarimizning orasida qiziqqanlari bo'ladigan bo'lsa, hozir polni ko'rsatamiz. Bunga hozir navigator tizimi ham bor buning ichida. Navigator tizimi. O'zbekiston kartasi kiritilgan. Tayyor. I Wi-Fi orqali ulab olsa ham bo'ladi. Telefoningizni yuklab, musiqa yoki video kliplarga o'tsangiz ham albatta bo'ladi. Ishlayveradi. Hamma tomonlari. Hozir buni endi aka, hozirgi kunda narxi qancha qiziqishgan obunachilar? Hozir aytsam ishonmaysiz. 245 million so'm atagi.
245 milyon son. Niva'ni pikabı yan 215 milyonluk ki şuna kadar. Niva'ni Lada'ni ki. Ha, bunuki lekin ko'rinishiga va shuncha narsa mujassamlashganiga qaraganda nisbatan ancha arzon. Rullar ham elektrosvisilagan. Elektron ruldan boshqaruv tizimi. Cruise kontroli bor ekan. Cruise kontrol bor. Boshqaruv multimedia rul. Multimedia rul. Abagref bormi rulda, laboyda? Laboyda abagreflari yo'q ekan. Ha, laboyda abagref yo'q. Rulda chi? Rulda abagrefimiz yo'q ekan. Sizning abagref bor ekan? Sizning abagrefimiz. Leva programma ni qorli yo'lga jihozlangan. Bular nima uchun motorlarga knopka? Shutasi. Bu skort almashtirishga bo'lish kerak, menimcha. Skort almashtirishga? Tushunarli. Xo'p. Disk o'qimasa gene o'z sistemamiz, primoy ana orqali. Korobka mexanika, bar zavodskoy bor. Bemalol. Xo'p, bunda aka endi bezprovodni zaryadchigi bormi yo'qmi? Yo'q, unaqa narsa. Bezprovodni yo'q. Значит, простой pikap aganda hisobi? Yo'q, menimcha yangi pozitsiyasi. 2.4 dizami motorini? 2 lik turbo dizi. Benzin rasxod qanaqa endi buni aka? Benzin shahar ichida 12 ta shahar tashqarisida 8 taga tushib qoladi, lekin hali suvimiz o'tmagan, menimcha shaharda tashqarisida 10 ta rasxod qilsa kerak. Hozircha. Hozircha. Abkadgadan tushgandan keyin motor 5-6 ming probeg bo'lgandan keyin o'z-o'zidan kamayishni boshlaydi. Endi buni probegini doim sinab yurilsa bilinadi, shuni. Yo'q, uni vaqtida almashtirib turilsa bilinadi. Sizning abagreflari burada mana 100 bi orqaliga zaryad qilsa bo'lar ekan, hamda 12 volt ham bor ekan, tayyor. Xo'p, endi aka buni leasing asosida sotib olsa bo'ladimi buni? Leasing asosida ham boshlanish to'loviga 40% to'lab, olsa bo'ladi. Pasport o'ziga 30% to'lab boshlanish to'lov qilib, oylik ish haqqi va oylik daromadini qayerdan kelib chiqishganini ma'lumotlarini bersa, 30% to'lasa ham bo'ladi. Tushunarli. Xo'p. Juda bir qulay mashina ekan. Xo'p. Motorlarni bir ko'rsatib o'tib ketsak, aylim. Xo'p, bak upravleniyasi, rulimiz ko'tarilib tushar ekani. Korobka mexanika ekan, do'stlar, lekin salon koja ekan polnisi. Kojasi salon, sizning abagref. Sizning oxlajdeniya yo'q. Sizning oxlajdeniya yo'q. Tushunarli. Balonlari ham. Xo'p, 245 ga 65 17 lik. 17 lik 8 disk ekan. Xo'p, maylaga ochib turib turaversan hozircha. Mol aboyini ham ko'rishadi. Obunachilarimiz xo'p, tumanli chiroqlar bilan jihozlangan. Buni ochib berasizmi? Bismillah. Motori katta motordan ekan-da. Shunka ham bo'lgan. Shunka qilingan, albatta. Tayyor. Tayyor. Xo'p, do'stlar, akamiz aytganidek 2 litr turbo motori, ABS sistema, rul elektrosvitil. Akkumulyatorlari ham o'sha jak zavoddan ishlab chiqarilgan. O'zi aka jak ishlab kelib chiqishi qayerda ekan aka? Jak kelib chiqishi Xitoydiki. Xitoyda ishlab chiqarilgan. Xitoyda ishlab chiqarilgan. Birinchi yaratilishi ham jakniki Xitoy bo'ladi, asosisi ham. Hozir endi Qozog'istonda zborka bo'lib kelyapti, shu sababdan bizga arzon kiryapti bu mashina. Arzon kiryapti. Eshitgan bo'lsangiz bo'ldiki, ana Captiva'lar yangi chiqqanda o'zimdan 11 ming, 12 ming Xitoyda o'zida, lekin bizda 21 mingdan sotildi. 25 ming sotuvga qo'yilish ehtimoli bor, sotilgan yo'q. Bular lekin Xitoyda Qozog'iston va Rossiya uchun ishlab chiqarilgan brendda, O'zbekiston uchun emas. Agar O'zbekiston bo'lib chiqarganda 245 ming emas, 3 mingga yaqin chiqqan bo'lar narxi. Qimmatroq bo'lar. Qimmatroq bo'lar. Tushunarli. Hozirdagi bular tayyor rasta mushka bo'lgan, ko'rinishini ko'ringlar, uzunligi qanaqa ekan buni? 3.15 bo'lsa kerak narxi. 3.60. 420. Xo'p, mana do'stlar, orqa qapishqalari. Modemnik, xrom, koja salon, mana orqadan ishlarini ko'rinishi. Lyukbuk yo'q ekan aka, lyuki yo'q ekan. Xo'p. Stop. Sensorli datchik ham bor ekan orqasida. Zadniy kamera, sensorli datchik. Juda ham bir qulay ekan. Pikap. Xo'p. Aka, buni narxiga qaytsak, yana bir marta aytib o'tkating. 245 million so'm. 245 million so'm. Nechi pul bor odamga chiqadi? Zavod shu qo'limizga tegadi. Bugun kelsak 90 million pul bor odam olib ketsa bo'ladi. 90 million pul bor odam olib ketadi. Oyiga nechi bilan tushadi? Oyiga 7.5 million, 8 million atrofida chiqadi. Nechi yilga bo'ladi? 3 yil. 3 yilga bo'ladi. 29 ustamas. 29 9 foiz ustamas. Bunisiga sedan varianti buni. Sedan varianti. Jack nima degani bu aka? Jack G7. Jack G7.
Dostlar, Jag G7 degan avtomobil ekan. 17 li chiroyli sagaz diskasi, 4 ta yumshoq balon bor. Bunga qattiq balon ekan, yumshoq olishimiz kerak ekan deymiz ekan, nima deysiz? Ochib beringchi ekan. Xo'p. Men buni bir inson minganini ko'rdim. Apichatkasi bor ekan bu yerda. Apichatka palasi. Ko'rishni apichatka palasi ekan. Xo'p, ashkalari, bu yerlariga koja, nadimnik, xrom akfa brend. Xo'p, koja salon, bar, avtomat korobka, planshet tizimi qo'yilganiga bezprovodnoy zaryadchik bo'lsa kerak, bunda ham cruise control, audio tizimi boshqaruvi, telefon orqali bu gaplansa bo'ladi. Lyuk salonda 5 o'rindiqlik sidan abagrev bo'lish kerak, obязательно. Sidan abagrev bor, kapot. Aka, buni ham lizing qilsa bo'ladimi? Albatta, aka, bunga ham 30% to'lov. Ikkalasi ham bitta kompaniya? Ikkalasi ham bitta firma, mikrolizingdan qilib beriladi. Boshlang'ich bunga 82 million so'm, 7 million dan oylik to'lov, 3 yilga. Malibu'dan arzon ekan, Turbo'dan. Malibu'dan 10 ming dollar arzon ekan. Do'stlar, Malibu'dan qa ko'rinishi. 17 litr bo'lsa-ga, siz qo'ying. Xo'p, aka, buni benzin rasxati qanaqa? Benzin shahar ichida 10 ta ekan. Shahar ichida 7.5 ni ko'rsatyapti. Oynamiz aytibdilar, 7.5 ta ko'rsatyapti ishni. ABS sistema bor, elektr usitsiy rul, motori nechiligini buni? Motor 1.5 turbo. 1.5 li turbo, aka, yoqib ko'ramiz bo'ldi. Qo'yaveraman. Xo'p. Aka, endi bunga motor, kuzovga qancha garantiya beriladi? 100 ming kilometrgacha beriladi. 100 ming kilometrgacha beriladi. Передний камерасы. Yo'q ekan-a? Kamera. Kamera bor bor, mana shu kamera. Ha, mana shuning o'zi kameramı? Ha, ha. Ha, yomg'irdan himoya qilib bo'lgan ekan-da. Передний sensor datchigi yo'q. Kuzov juda ham ajoyib chiroyli ishlangan ekan. Orqadan Malibu ko'rinishi. Orqasi polnisi koja ekan, bo'rlari ham koja, ruchkani tagi koja, Akfa print. Kondisioner, telefon zaryad qilsa bo'ladi, mana salon holati. Jag. Aka, buni endi narxi qancha? 230 million 100 ming so'm. 5 shubli borga chiqadi bu. 80 million puli bor odamga, 82 million puli bor odamga. 82 million puli bor odam, minib ketaveradi. Albatta. Birinchisiga 90 million, birinchisiga 82 million. 8 million raisasi bilan. Do'stlar, pikap varianti. Bular aka Jizzaxda chiqqan yo'q-a bu. Qozog'iston terilyapti. Qozog'iston terilyapti, O'zbekistonga kelyapti. Shot bor ularga hozircha. Bor. Shot bor. Nechi kunda yetib keladi aka, bugun to'lov qilsak? To'lov qilsa, uzoq bilan 10 ish kunida yetib keladi. 10 kunda yetib keladi. Tushunarli. Xo'p, aka, Havel avtomobillariga o'tsak, O'zbekiston yangi kirib kelgan mana. Havel hamda Jag yozuvlari Lada avtosalonimizga yetib kelgan. Bular notaris xizmati ham bor, kelsalaring. Farg'ona shahar Sherdor eski to'yxonasi ro'parasida joylashgan Lada avtosalonida notarius Jag hamda Havel avtomobillariga shotlar berilyapti bularga. Ashno ochinchaga qizilini, qiziliga qiziqdim. Bu Havel nima degan mashina aka? Havel degani how how degan ma'noni bildiradi. Hammasi. O'tsangiz aka, shuni ham bir suhbat qilaylik, chana keltirmas. Ma'lum. Xo'p, qizil koja ekan. Ichini ko'rsatib o'tib ketaman, shubkalari ham. Inamarka ekan bu aka. Shunga qilingan. Shunga qilingan. I polni panorama lyuk. Panorama lyuk. Xo'p aka, bunimiz Havel nima degan edingiz? Hammasi menda mujassam degan anon bildiradi. Hammasi menda mujassam. Bunda nima endi anaqa imkoniyatlari bor aka? Imkoniyatlari juda ham ko'p. Birinchisidan boshlaydigan bo'lsak, ana avtoparkovkasi bor. Avtoparkovka. Parking bosib qo'yadigan bo'lsangiz, o'zi boshqarib, o'zi joylashtiradi yoki o'zi olib chiqib beradi. O'zi olib chiqib ham beraveradi. Albatta. E-to'z zonasi kilometr kontroli. Kontrollari bor. Rullarni ham hattoki skoristini, ya'ni og'ir, yengilligi normal avval boshqarish mumkin. Mumkin albatta. Sizga abagrev bor. Sizga abagrev bor. Qorli rejimga ham bor ekan-a? Bu qorli rejimdiki ham, keyin buni bosib qo'yadigan bo'lsangiz, tumanli yo'llarda rulni boshqarishda qiynalsangiz, agar yo'lda chizilar tik, palasa ushlaydi. Palasani ushlab ketadi. Bir xilda. Ha, bu yerda knopkalar cruise kontroli bor ekan, mana tushuncham, abagrev rul, i Alisa bilan gaplashish tizimasi, yavi tizimi boshqarish ham bu. Xo'p, bunda nechta airbag bor? Endi xavfsizlik jihatidan aytaylik. 8 ta. 8 ta airbag bilan jihozlangan. Benzin rasxati qanaqa aka buni? Shaharda 10 ta shahar tashqarisida 8 ta rasxat qiladi. 10 ta i 8 ta. I sizga abagrev bor. Bor. Tushunarli. Xo'p, orqada yo'q, faqat oldida sizga abagrev. Orqada ham bor.
Arkada hem siz yani bagaj var. Avtomat karupka sport rejim yok abi bunda. Sport rejim var. Sport rejim var mı? Ha, mana egan sport rejim. Sport rejim ve normal rejim. Normal rejim. İstaganingizni qo'yib boshqarasiz. Bir narx qancha? Aka, bir imkoniyat darajasida musofirda yurganlar bor. Kimdirga, misol uchun dadasiga olib bermoqchi bo'lyapti. Oymoyiga to'lagani ish haqqi yo'q. Bir leasing asosida sotib olsa bo'ladimi? Albatta, aka. Bunga boshlanish to'lov 30% va qolganiga 3 yil 36 oyga bo'lib beramiz. 127 million so'm to'lov qilinadi boshda va 11 milliondan yana ichkarida aniqlashtirib beraman. 11 milliondan to'g'ri keladi. 11 milliondan to'g'riga 3 yilga. Buni sotib olsak 11 million oyga to'lab yursa bo'lar. Znachki bir musofirlar tilida aytganda 1000 dollar ekanda oyiga. Shunaqa. To'lab borlar. O'zi opshin narxi qancha naqd pulga? 355 million so'm. 355 million so'm. Bu degani endi 35 ming dollar deganida ham primerdan ekan hozirgi kursga. Endi 100 mingga qabaqa hisoblaganimizda, xo'p, yurlar ham qo'sh ekan, pulmisiz aka? Daje abshiklar ham pulni qo'sh ekan. Bu juda ham qulay mashina ekan. Mana do'stlar, lyuk boshqarish svetlari. Endi olgan odam tushunib oladi, pulni lyuki. Menga to'g'risi panoramaligi yoqdi lyukini. Qor tomosha shaxs bo'larga xotin. Ayollar bor degani bu qizil. Qizil rangi juda chiroyli ekan. Xolodilnikning o'rnida ishlasa bo'ladimi bu yerdagi? Yo'q, bunda xolodilnik yo'q ekan. Xolodilnik yo'q. Tushunarli. Bu xolodilnik bor, ladalarda bo'ladi. Ladalarda. O'zimizda. Xo'p, aka, tashqarisidan bir kuzovini ko'rsatib o'tib ketaylik. Ko'rinishi do'stlar, balon razmerini aytaman hozir qiziqqanlarga. Balon razmeri primerni 20 lik bo'lsa kerak. 20 lik aka buni baloni yozmabdi. Topalmadim yo'q men. 19 bo'ladi. 19 baloni. Benzin rasxodini qanaqa dedingiz? 12, 12 7.5 7. 8 ga rasxod qiladi. 8 ga rasxod qiladi. Bu kam rasxod ekanda, aka. Shahar tashqarisida, shahar ichida 10 ta. 10 ta. Bitta kuzovining ko'rinishini ko'rsatib o'tib keting. Qiziq obunachilarimizga tumanli chiroqlari, dalni blizhni, передний kamerasi. Ya, aka, bu 360 gradus agani kamerasi. 360 tepadan ko'rsatarga ana pulmisiz. Передний sensorni dachiga ham bor ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, mana nedorojnik tayyor bu ham. Mana terilib turibdi, har xil rangi bor. Pikaplarigacha turibdi. Orqada zadniy vid kamera, sensorni dachiklari. Bagaj sig'imi nechta litr aka buni? 600 litr bagaj sig'imi. Zapaska ham chiroyli zapaska qo'yilgan ekan. Balon gulajda ham kiradi, 600 litr hamda shtorka ham. Podarkaga shtorkasigacha bor ekan. Xo'p. Buni narxini yana bitta aytib ketdim. 355 million so'm. 355 million so'm. Skuterlarimiz-chi, aka? Skuterlarimiz 9 million 950 ming so'm. 9 million 950 ming so'm. Buni ham lizing asosida olsa bo'ladi? Oyiga necha bilan tushadi bu? Boshiga necha to'lash kerak? Buni bank orqali qilib berilyapti. Mikroqarz qilib bank bilan gaplashilyapti. Oylik haqqi bilan pasport bilan boradi. Bank uni plastik kartasi bo'lsa, o'sha ketib 10 million pul tashlab bersa, kelib to'lov qiladi, meni ketaveradi. Oyiga 1 milliondan 1.5 milliondan 1 yilga to'ladi. Uzvarsa bo'ladi. Uzvarsa bo'ladi. 2 million 3 million qo'shilsa kerak. 2 million 3 million qo'shiladi. Skuter kerak bo'lsa, qiziq orasizlar. Aziz do'stlar, ladamizni ichkaridan hozir davom etamiz. Videomiz juda ham shamol bo'lib ketdi. Bugun Farg'onada qattiq shamol bo'ladi. Do'stlar, avtosalonimizga chekirib oldik. Bu yerda gazellar. Bu aka, bu motorlar ham yetib ketdi sizlarga? Motorlarimiz ham bugun tushdi. Hali sovib ulgurgan yo'q. Sovib ulgurgan yo'q. Endi bu mana hozirgi paytda aka to'g'risini aytadi. Mana shunaqa mashinada o'zimga ham ishim tushdi yaqinda. Juda tirishlik bo'lib qolganda bu. Ro'zg'or bor boshlandi. 60 ming so'mdan boshlanyapti. Oddiy zakaz olib kelib berish ham. Musofirda yurganlar bo'lsa, ish nima ish qilaman O'zbekistonga bor deganlarga sotib olib, bitta hazasi magazinga ish kirib olsa. Bir kunda 200 ming 300 ming topar ekanda. Buni aka narxlari qanchadan endi? Hozir 5.1 qilar ekan. 31 million so'm. 31 million so'm. Buni ham lizing asosida olsa bo'ladimi? Yo'q, hozircha faqat naqd pulga o'zi bilan ishda uni ham sistemasini ko'rib chiqamiz. Lizing asosiga qo'ysak bo'ladi, xohlasa yo'lga qo'ysak kerak. Bo'z imkoniyati bor buni ham. Xudo xohlasa qilib beramiz. 31 million desa bu narxini. Qancha ko'taradi aka bu vez? 8 kilogacha ko'taradi. 8 kilogacha vez ko'taradi i anaqasi benzin rasxoti. Benzin rasxoti pulni vakiga buniki 19 ta benzin chiqsa 5tadan 100 ga qilsa 400 km yurar ekan. 400 km yurar ekan. Do'stlar, bemalol tirichligimizni bilasiz bo'ladi. Balonlar ham ko'rib turibmiz, juda ham katta. Bemalol yo'llarda yursa. Bularga ham endi garantiyalari bor-a? 250 lik ishlagan. 250 lik motor. Shunaqa qo'yib qo'yilgan motordan qo'yilgan, juda ham mustahkam, ancha-munchaga qizib ketmaydigan motorlardan. Bu jantaran podarkagan bu?
Xo'p aka, gazellarimizni bu eng kattasi shakli aka. Biznes 4 metrlik, 420lik. Biznes 420lik. Bu nechta rasxat qiladi aka? Buni rasxati shahar ichida 12 ta, shahar tashqarisida 10 ta. Shahar ichida 10 ta, 12 tagacha. Tentlari bor-a bundan keyin? Komplekt ham mana do'stlar, tentlari ham turib kelgan. Tentlargacha. Bu taxtalari, temir teshiklari. Buni aka, misol uchun lizing asosida sotsak bo'ladimi? Albatta, bunga boshlanish to'lov 40%, qolganini 3 yil davomida bo'lib beramiz. Narxi qancha hozirgi kunda buni? 206 million so'm. 206 million so'm. Necha pul borga chiqadi? Buni 80 million puli borga men chiqarsak bo'ladi. 80 million puli borga chiqaveradi. Oyiga necha million tushadi primerni? Приблизительно. 6 million 5 million. 6 million 5 million. Endi aka, demakki hozir birovnikini ham minsangiz ham arendaga aka qimmatda, to'g'risi. Undan ko'ra lizing asosida to'lab yuborilsa ham o'zimizga qolib ketadi. Hamma nima bo'ladi? O'zimizgida endi baribir tirichilik bo'lib narsaydi, tayyor. Xo'p, nechta tonna ko'tarardi bu narsa? O'zi kitobda 2 tonna 600 yozgan, lekin 3.5 tonnagacha ko'taraveradi. O'zbekcha variant qilib 4 tonna yuklab yuboramiz. Bunisi shaka dux kabinli. Bunisi 213 million so'm. 213 million so'm. 7 kishi. 7 o'rindiqlik. Bunda ham kiraqsa, ham ish qilsa bo'lar ekan. Do'stlar, mana tentlari. Tent yo'q ekan deb o'ylamaymiz. Gazel O'zbekistondan qidirayotgan obunachilarimizga mana do'stlar, tayyor gazellar. Ichlari ham mana orqada 5 kishida inson o'tirsa bo'lar ekan, o'zbekcha variant qilib 6 kishi o'tirsa oldiga bitta, shopir bilan ikkita. Xotirjam. Ish yo'q. Buni benzin rasxati qanaqa aka bunisini? Buni benzin rasxati bir qo'sh balonli ekan bu orqalari ikkalasiniki. 12 ta buniki. 12 ta benzin rasxati qiladi. Salargami benzinmi? Benzin. Ularga gaz qo'ysa bo'laradi aka. Gazni o'zimiz qo'yib beraveramiz. A lizing asosida gaz ham qo'ydirib olsa bo'laveradi. Bo'laveradi. I uy ham gaz ham lizingga kirib ketaveradi. Necha pul borga chiqadi bunisi aka? Buni ham xuddi shunaqa. 80 million so'm puli bor odam olib chiqib ketib menaveradi. Bunisi boshqachasi ekan aka? Next. Next. Yangisi. 9-chi yildan beri xuddi shunaqa pozitsiyada chiqyapti. Next bo'lib. Oldilari, buferlari o'zgargan. Tepada yuqori chiroqlari bor. Yo'q, buniki amortizator bo'ladi, pruzhinka bo'ladi. Bularga resol bo'ladi. Ha, buniki resol, buniki anaqa. Amortizator. Buni rullari qanaqa? Gidravlik ham bularni? Gidravlik ish bo'ladi. ABS sistemalari bor. Bor, bor. Hozir ham ularda ham ABS bormi? ABS. ABS bilan jihozlangan o'sha. Azzor ekan do'stlar, bizning yo'llarga ABS sistema mana tayyor. 3 o'rindiqlik. Bunisini necha tonna ko'taradi aka? O'sha 3.5 tonna o'zbekcha variantda qilib 4.5 tonna ko'taraveradi. Mana do'stlar, tentlari tayyor. Podarkaga beriladi, daje shotkasi qo'yilgan ekan. Buni ham o'sha 80 million puli bor odam olib ketaveradi. Oyiga o'sha 6 million 7 milliondan tushadi. Qiziqqanlar bo'lsa, gazelga aloqasiz ko'rasizlar. Mototsikl kerak bo'ladigan bo'lsa, tirichilikka motorlar ham olsak bo'lar ekan. Xo'p, aloqasiz ko'rasizlar, ekranda ko'rib turgan raqamlarga hozir Lada'lar narxlari bilan tanishtirib o'tamiz dalish. Do'stlar, Lada'larimizni oldiga ham o'tib oldik. O'zi asosiysi bizda asosan Lada'sizlar. Lada uchun, albatta. Lada uchun Farg'ona mana do'stlar, daje qulayliklar bemalol kelib o'tirib, xodimlar bilan suhbat qurib, narxlari bilan tanishtirsa bo'laveradi. Bunisi Niva Urban degani aka. Legend yangi chiqqan versiya. $158 million 660 ming so'm narxi. Ulardan eshiklari ochilishlari o'sha 78-yinchi yillarda esadi, yopilishi. Hattoki lekin ishlarini ancha o'zgartirib yuborgan. Farlarni, boshqaruvlarini upgrade qilgina qo'ygan. Oynalarni ochib yopishlarini knopkali qilgan. Konditsionerlari, pechkalari bor. Eski Lada'da ham bordi-yu, Niva'da ham bunda ham bor. Hozir ABS sistemagacha bor-a bunda aka? ABS-lari bor aka. Rullari gidravlik buni. Gidravlik rullar. Buni aka lizing asosida ham sotib olsa bo'ladimi buni? Albatta, bunga 20% to'lov qilsa ham bo'ladi. 20% to'lov bilan. Necha million puli borga chiqadi? Buni mana bu yerga yozganmiz. 158 million. 25% 53 million bo'lsa 45 million, 47 million bilan olsa ham bo'ladi. 45 million puli bor odam o'tib ketaveradi, minaveradi. Tushunarli. Buni aka 2 kishilik ham bor-a? 2 kishilik ham bor. Tushunarli. Xo'p, bunimiz Lada va SV Cross. 170 million 900 ming so'm. 170 million 900 ming so'mligi. Bu Hamilton Swift degani aka. Hamilton Swift'i. Phantom deydi. Buni kitob aytadi. Phantom deydi. Bular motori 1.8li. Bu 1.6li. Bu 1.6 Nissan motorligi. Yo'q. Nissan emas motor. Renault motor. ABS sistemasi. Uzralish ham bu 1.8 ekan. 1.8 ekan. Shu 1.8 deb aytdim boshida. 1.8 bo'lsa. Xo'p aka, buni benzin rasxati qanaqa aka? Benzin rasxati shaharda 10 ta, shahar tashqarisida 8 ta. 10 ta 8 ta. Bularni kuzov motoriga qancha garantiya berasizlar? Buni kuzovlariga bas motorlariga 100 ming garantiyagacha garantiya beriladi.
Xo'p. Rul elektro svetil, cruise control, abagrev rul, laboy abagrev bor, sedan abagrev bor. Xullas, so'qatgan odam borki qishda hamma abagrev bor. Kontrol kiyimda avtoni borsa o'zisida o'zi sovutadi. Ha, o'zisida o'zi sovutadi. Shuna xonani haroratiga qarab turib qilinaveradi. Xo'p, bunda navigator sistema ham bor, aka tayyor. Navigator i O'zbekiston kartasi kiritilgan. I YouTube dan ham foydalansa bo'ladi. YouTube orqali ham foydalansa bo'ladi. Bunimiz narxini qancha desiz aka? 170 million 900 000 so'm. Buni aka, necha pul bor insonga chiqadi bu aka? Aldasib qo'ying, 50 million, 47 million bu. 47 million pul bor insonga chiqadi. Xo'p, sensorli datchiklari, zaryadnik kamera. Hozir akkumulyatorni o'tkazib qo'yganmiz. Mayli, mayli chiqsin. Mayli. Bagaj sig'imi 1400 litrligida. 400 litr adashmasam. Bu nechinchi pozitsiyasi aka? Bu hisob 3-chi pozitsiyasi. 3-chi pozitsiyasi. Jizzaxda chiqilgan qaysi biri aka buni? Chiqqani West East bilan chiqqan. Mola, mo prostoylar, ha? Jizzaxda chiqyapti ham, bizning o'zimiz kelgan tayyor mahsulotlarni, ya'ni jihozlarni bir-biriga qotirgan holatda zborka bo'ladi. Buferlari, rullari, balonlari, disklari qotirilmagan keladi. Shu narsani qotirib, Jizzaxda ishlab chiqarilgan bo'lib chiqadi. Ha, tushunarli. Lekin aka, buning narxi arzon, juda ham. Sababi narxlardan ham agar Rossiyada ishlab chiqarilgan oladigan bo'lsangiz, 3% darajali montni gayga to'lanishi kerak bo'ladi. Lekin Jizzaxda o'sha 49900 ichida o'sha 3% to'lov bor. To'lovi bor. Buni nechta bilan tushadi, eng arzon mana shunisi. Endi shu to'lov bilan chiqadi. 43 million to'lansa 4 milliondan to'g'ri keladi oyiga. 43 million boshiga to'lab qo'ysak, mashinani minib ketaveramiz, 4 milliondan to'lab boraveramiz. Krasnikni to'liq chiqarib beramiz. Chiqarib berilaveradi. Xo'p, aka, X-Ray. X-Ray ga qiziqqanlarga mana do'stlar, buni o'zbekcha variant qilib tracker deyshatdi. To'g'risi. Krepeli da akasi. Bu qaysi pozitsiyasi aka? Bu mexanika pozitsiyasi. Mexanika pozitsiyasi. 3-pozitsiyasi. Ha. Bunisi ham o'sha cruise control, abagrev sizning ham yo'g'i bormi? Salonika koja, abagrev sizning nasi mana do'stlar ikkitadan cruise control. Bularga ham aka o'sha garantiyalar bormi? Jizzaxda chiqarilganlarga ham garantiya bor, aka. 177 bilan 900 XL crosslarimiz hammasi Jizzaxda ishlab chiqariladi. Mo'lar ham Jizzaxda chiqadi. XL crosslar ham bor. Shu ham Jizzaxda chiqadi. Buning narxi qancha, aka? 177 bilan 900 ming so'm. 177 bilan 900 ming so'm. Oyiga nechta bilan tushadi, boshiga to'lov nechta? Buni boshlang'ich to'lovi taxminan 50 ming 50 million atrofida, 5 ming 200 ming 5 yarim million oylik to'lov. Oylik to'lov. To'liqroq aniq qilib chiqarib turib. Lizingda aka, bir anaqasini tushuntirib bersangiz, bitta pasportimiz yetadimi aka? Albatta, pasport bo'lsa, bo'ldi. Ish joyi, spravka, ma'lumotni kerak emas. Hech narsa kerak emas. Ha, daromadni qayerdan keltirishini bizga tushuntirib berish kerak. Ha, tushuntirib bersa bo'ldi. Og'zaki tushuntirsam, yozib bersam bo'laveradi. Bo'laveradi. Xo'p aka, endi bu yerda adresini eslatib o'tib ketsangiz. Adresi Farg'ona shahri, Farg'ona ko'chasi 6-uy. 6-uy. Sherdor to'yxonasi ro'parasi joylashgan. Hozir gilom magazin bo'lib qoldi. 8 gilom magazini. Hozir tashqaridagilarni ham bir ko'rsatib o'tkazsa bo'ladi. Hozir aka, misol uchun Lada Vesta ham bormi aka? Lada Vesta sedanimiz bor. Sedanlar to'lov qilingandan keyin kelyapti. Ha, to'lov qilinganlardan keyin kelyapti. Mana shular Jizzaxda chiqqani. Boshqa millionlar Jizzaxda chiqqan. Xo'p, aka, shu Vesta narxini eslatib o'tib ketsangiz. Vesta'nın narxi qancha? Vesta S2-niki mi? Yo'q, sedan variant. Sedanniki 139 million 900 ming so'm. 139 million 900 ming so'm. Uni ham lizing asosida olsa bo'ladi? Bemalol. Necha pul borga chiqadi? Uni 20% to'lov qilsa 38 million 35 million puli bor odamga chiqarsa bo'ladi. 38 million 35 million puli bor insonga chiqaveradi. Do'stlar, aloqaga chiqaverasizlar, mana ko'rib turganlaringizdek Ladalar turibdi. Shot berilyapti bularga. Xotirjam kelib to'lov qilib, jamga o'xshab 6 oy jantara kutdim, 7 oy jantara kutdim deb so'kayotgan odamlarga tayyor Lada avtomobillari bemalol lizing asosida hamda garantiya 3 yilgacha motorlargacha garantiya bilan sotib olsa bo'ladi. O'zimizni Jizzaxda ishlab chiqarilyapti. Do'stlar, aloqaga chiqib kelaverasizlar. Farg'ona shahrida joylashgan Lada avtosaloni. 12 ta viloyatga berasizlar. Albatta. 12 ta viloyatga beriladi. Aloqaga chiqib kelaverasizlar, do'stlar. Xayr omon bo'linglar. Sizlar bilan Sifat o'z admini Yusufjon bo'ldi. Xayr omon bo'ling.